Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. 2025 yil 24 aprel, hafta kuniga payshanba kuni turibmiz, akalar. Mana shu molimiz sotilyapti. Video davomida bizga obuna bo'lib, layk tugmasini bosib qo'yishlarini iltimos qilib qolamiz. Akalar, hozir nechalardan ozgina ma'lumot berib o'tishlarini iltimos so'rab qolamiz, akalar. Assalomu alaykum. Bismillah. Qolamiz, akalar. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz, aka, charchamasizlar? Aka, bolasining ovozi Xunazi. Necha oylik bo'ldi? Nechinchi tug'ishi? To'rtinchi tug'ishi. Necha so'mdan qaytyapsiz endi, aka? Savdo qilishdimi, aka? 26 bermadingiz. Necha so'm ruxsat berib yuborasiz? Xudo ko'targani? Aha. Aziz obunachilarimiz, video davomida bizga bitta layk va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishlarini iltimos qilib qolamiz, akalar. Necha litr sut beryapti, aka? Sutda necha litr beryapti? Sutda. 13. 13 14 litr beryapti. Akalar, mana savdo qilaverasizlar, akalar. Yeb joyda, aka. Yeb joyda. Yeb joyda ekan, akalar. Ko'rasizlar. Telefon nomeringiz necha, aka? 93 117 58 89. Akalar, xohlasa al telefon qilib ko'rasizlar. Dastlabki xizmatingiz bormi, aka? Kelib o'zlari kelib olib ketasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.